Alo. Zarife. Sen misin kızım? Aleyküm selam. Ha, yaxşı. Hamısı yaxşı. Özün tuzuymusan? Aa, şuna qədəyin. Minge qara kızım. Mənim azam bu mu yaptı? Bolalarin ham seni juda sog'inishgan. Endi bo'ldi, kela qolgin. Bolalaringa o'zing qara. Men eplolmayapman. Ha, tez qaytmasang bo'lmaydi qizim. Ek qurib ketsin o'sha tirikchiligim. Shu yerda ham ishlaysan-ku bolam. Maosh olasan. Xo'p, tezroq ke. Oyim qo'ng'iroq qildilarmi? Kelarkanlarmi? Keladi qizim. Akamga aytsak zo'r bo'ladi. Onajonim men. O'zim oyijonim biz bilan parklarga boradilar. O'zimizni uyimizga ketamiz. Oyim kelsa xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi qizim. Qiynalmaymiz keyin. Hammasi yaxshi bo'ladi bolajonim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum, kechirasiz. Siz O'tkir Klichmisiz? Salom. Ha, menman. Siz tarixxonadan dars berasiz-a? Aha. Tinchlikmi? O'zingiz kim bo'lasiz? Mening ismim Adiba, ssenaristman. Men o'qituvchilar hayoti haqida ssenariy yozmoqchi edim. O'qituvchilar haqida? Yaxshi fikr-ku. Kino olinarkanda biz sohamiz haqida ham. Ha, shuning uchun siz bilan suhbatlashmoqchi edim. Men sizga nima aytishim mumkin? Mana qanchadan qancha ustozlarimiz bor, ko'plab mukofotlarga erishgan. Shular haqida yozsangiz bo'lmaydimi? Menda ssenariyingiz uchun pichoqqa ilinadigan biror jihat bormikan? Yo'q, bilasizmi, men aynan siz bilan suhbatlashmoqchi edim. Nega desangiz, bugun jamiyatimizda erkak o'qituvchilar kamayib ketyapti. Lekin siz jasorat bilan shu kasbni olib boryapsiz. Bu ham qahramonlik. Shu sababli aynan siz men izlagan qahramonsiz. Ha, shunday deng. Bo'lmasa yuring, ichkarida bafurja tushuntirib berasiz. Qani marhamat, yuring. Qani marhamat. Xonangiz menga juda yoqdi. Tarix fanidan dars beradigan o'qituvchining xonasi ekan. Rahmat. Salomat bo'ling. Qani marhamat. Rahmat. Qani bo'lmasam? Xo'sh. Demak, savol-javobni boshlaymiz. Qani, marhamat. Bilasizmi, mening dadam ham o'qituvchi bo'lganlar. Akam ham shu sohada o'qidilar, lekin afsuski ular shu kasbni tanlamasdan biznesni tanlashgan. Savolim shundan iboratki, nimaga aynan siz o'qituvchilik kasbini tanlagansiz? Men bilasizmi? Bilasizmi, bu kasbni tanlashimga sabablar juda ko'p. Menda ham xuddi sizga o'xshab, dadam shu sohada ishlaganlar. Shu sohadan nafaqaga chiqqanlar. To'g'ri, bugungi kunda ko'pchilik erkaklarimiz bu sohani tark etishyapti. Bu juda ham yomon albatta. Lekin men juda ham yoshligimdan o'qituvchi bo'lishni orzu qilganman. Shu sohani vakili bo'lishni qattiq xohlaganman. Va men yaxshi ko'raman sohani. Bilasizmi, Adibaxon? Oila bu jamiyatni bir bo'g'ini hisoblanadi. Xuddi shu kabi o'quv muassasalari ham bir oiladir. Har bir oilada ham ota, ham onaning tarbiyasi muhim bo'lgani kabi, o'quv muassasalarida ham ayol o'qituvchi bilan erkak o'qituvchini ham o'z o'rni bor. Rahmat. Xo'sh, keling dastlabki suhbatni birinchi ish kuningizni esga olishdan boshlasak. Mayli. Birinchi ish kunim hali ham kechagidek esimda. Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom, O'tkirjon, keling, keling.
Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Hujjatlaringizni ko'rib chiqdim. Milliy universitetni juda muvaffaqiyatli tugatibsiz. Hayajonlanyapsizmi? To'g'risini aytsam, ha. Ha, albatta. O'qituvchilik juda ham mashaqqatli, mas'uliyatli kasb. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Endi Nigora Mamadovna, siz xavotir olmang. Xudo xolisi eplab ketaman. Chunki meni ota-onam ham aynan shu kasb tashlashgan. Demak, ota-ona kasbini davom ettiryapman-da. Shunaqa, shunaqa. Juda yaxshi. Bo'lmasa, siz rahbarlik qiladigan 3-chi kurs talablari bilan uchrashamiz. Yaxshi bo'ladi. Hurmat. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Xo'p, hammangizlar yaxshi dam olib keldingizmi? O'quv yilini birinchi kuni bilan sizlarni tabriklayman. Bugundan boshlab sizlarga ham kurs rahbari, ham tarixdan dars beradigan domlalar O'tkirbek Qilichov. Voy, Gulnora ham boshqa kurs oldilarmi? Gulnora bez farzandli bo'ldilar. 3-chi bosqichda O'tkirjon sizlarga rahbarlik qiladilar. Savolingizlar yo'qmi? Savolingizlar bo'lmasa, O'tkirjon, marhamat. Boshlashingiz mumkin. Rahmat. Jim, bu qanaqasi? O'ylaymanki, ancha ulg'ayib qoldinglar, a? Domlaning tajribasi yo'q. Yangi domla deganlarni, yo'lida yurmaganlarni xafa qilib qo'yishim mumkin. Tushunarlimi? Ha, keyin O'tkirjon, Mohina meni qizim. Hamma bolalarga bir xilda tartib qo'llaysiz. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, sizlarga omad. Mayli. A. Yana bir yangilik bor. Bu yangilik. Ayo, bu yangilikni endi O'tkirjon o'zingiz bularga tushuntirib qo'yasiz. Bafurcha ustoz bilan gaplasha olasiz. O'sha yangilikni o'zingiz tushuntira qoling. Aytdim-ku, O'tkir akalar bilan bafurcha gaplashasizlar deb. Omad tilayman. Bo'pti. Rahmat. Sağ bo'ling. Mohinur, ona uyda ham shunaqa qattiq qo'llarmi? Qattiq qo'l bo'lsa senga nima? Yo'q, men ularni bilaman-ku. Ular juda ham mehribon. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Bugundan boshlab sizlar meni nafaqat o'quvchimsizlar, balki bolamsizlar. Chunki sizlar bilan mening ham bolam o'qiydi. O'qituvchining bolasi bo'lish ikki karra o'quvchi bo'lish degani. Qayta-qayta o'qiysizlar va eng a'lochi o'quvchi bo'lasizlar. O'zingiz uchun ham, men uchun ham o'qiysizlar. O'qituvchining bolalari faqat va faqat a'lo baholarga o'qiydilar. Tushunarlimi? Ha. Bo'lmasam darsimizni boshlaymiz. Daftar ro'chkalarini olinglar. Endi o'tkiradasi bizga dars o'tar ekanda. O'tkirga masa 5 olib uradi. O'tkir endi bizga adin dars o'tar ekanlar-da. Xo'sh, aytishlaricha kollejning eng oldi guruhlaridan ekansizlar. To'g'rimi shu gap? To'g'ri aytibdi, biz eng zo'rimiz. Eshitdim. To'polonda ham birinchi ekansizlar, to'g'rimi? Unda kelinglar, sizlar bilan yaqinroq tanishib olamiz. Xo'p. Ahmedov. Men. Abduhamidov. Men. Yaxshi, o'tir. Muhammadiyeva. Men. Ismoilov. Men. Yaxshi. Xo'sh, endi gap bunday. Kollejimizda talaba qizlar o'rtasida eng mohir, eng iste'dodli, eng bilimdon qizlarimizni tanlov bo'lib o'tyapti. Guruhimiz qizlari orasidan
Fanlarni a'lo baholarga o'zlashtirayotgan qizni aniqlab borishimiz kerak. Shosalim nima deysan? Ustoz, men bilmadim. Hamma yaxshi o'qiyapti. Ayniqsa Mohinoning baholari 5, bitta ham 4 yo'q. Qachon qaramay, Mohinur, Mohinur deyishadi. Hamma ham direktorning qizi bo'lsin ekanda. Bu nima degani? Nima sen ham da'vogarmisan? Nima qipti? Mohinurdan qayerim kam? Baribir bilming kamda. Shunaqa degan, buni hali ko'ramiz. Men ham shunday fikrdaman. Demak, tanlovda Mohinur Muhammadiyeva ishtirok etadi, shundaymi? Ustoz, men ham tanlovda qatnashsam bo'ladimi? Ustoz, Aziza qatnashadigan bo'lsa, men qatnashmayman. Mayli, Aziza qatnasha qolsin. Yo'q. Qani ikkalangiz ham o'tiring o'rningizga. Men rahbariyat bilan maslahatlashib ko'raman. Agar bir guruhdan ikki ishtirokchi ishtirok etishi mumkin deysa, har ikkingiz qatnashishingiz mumkin. Agar faqat bitta ishtirokchi kerak deysa, unda hammamiz maslahatlashib ko'ramiz, to'g'rimi? Mumkinmi? Ye. Yaxshi. Keling, keling, marhabo opa, keling. Biz o'quvchilarimiz bilan tanlov masalasida gaplashib bo'ldik. Uzr, sizga dars vaqtingizni oldim. Yo, yo. Endi menga ruxsat. Hech qisi yo'q. Marhamat. Harakatlaringiz sust. Sen raqibning zarbasini oldindan his qila bilishing kerak. Mashg'ulotlarda hammi? Hammasi mashg'ulotlarda hal bo'ladi. O'ng qo'lingni ishlatolmayapsan. Tinchlikmi, urib oldingmi? Ha, kecha ko'paytirib yubordim. Farhodning zarbasi qattiq tekkan. Kuchingni bekorga sarflamagin, toliqib qolasan. Asosiysi zarba. G'olib bo'lish uchun 24 soat ishlash shart emas. Aqlni ishlatish kerak. Keyin raqib seni his qilib tursin. Ustoz, harakatlarim samara berish kerak. Samara beradi. Mas'uliyatni his qilishing kerak. Qolaversa, chempionatga ham mendan oz qoldi. Qani, davom etamiz. Yaxshi, yaxshi. Ha? Maftuna! Maftuna, to'xta. Maftuna. Nega shuncha chaqirsam ham qaramaysan? Yana kech qoldingiz. Uzr, darslarim ko'payib ketdi-da. Doim shunday deysiz. Oyim bo'lganlarida meni hammadan oldin olib ketgan bo'lardilar. Xo'p, boshqa kech qolmayman. Xohlasang, senga xodduk yoki shokolad olib beraman. O'z pulingiz kam bo'lsa kerak, tejab, bittasini olib bersangiz ham yetadi. Hoji nima oyime? Xo'p, mayli, ketdik, yur. Sen xafa bo'lma, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Oyim kelsinlar, aylantirgan olib chiqarlar. To'g'ri boryapsan? Nega? Yo, bitta o'zim borgim yo'q. Dollarimni birga borgan. Xo'p, oyijon. Ol choyingni ich. Bolalar bilan urushmayapsanmi, o'g'lim? Yo'q. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, qizim? Rahmat. Oyijon? Ertaga bozorga tushamiz-a? Bu gap yana qayoqdan chiqdi? Axir, yaqinda musobaqaga borsam, hal ham bunday paketlarni ko'tarib yurmayman-ku. Yaqinda sportchilarga o'xshagan sumka olib beraman degandingiz-ku. Olib beraman, o'g'lim. Olib beraman. Mohinur, senga bir narsa kerakmi? Rahmat, oyijon. Yo'q, kerak emas. Qizim, senga nima bo'ldi? Biror gap bo'ldimi? Yo birov seni xafa qildimi? O'zim, oyijonim, darhol qayerdan seza qoldingiz? Endi onayman axir. Onalarning yuragi hamma narsani sezadi. Opa, yoki sizni kimdir xafa qildimi? Ayting, o'zim gaplashib qo'yaman. O'zimiz sportsmen ukajonim. Xo'sh, qani gapirchi, nima gap? Men maqtanchoqmishman. Kim aytdi shu gapni? Guruhimizdagi Aziza. Uni aytishi bo'yicha men o'zimni ko'rsatgan emishman. O'qituvchimiz uga vazifalarni so'raganlarida o'zi javob bera olmadi. Men hammaning oldida qo'l ko'targanim uchun o'zimni ko'rsatgan bo'lib qoldim. Axir bu tuhmat-ku, oyi. Qo'yaver qizim. Sen uni gapiga ahamiyat berma. Endi javob bera olmagandan
uyalganda alam bilan shu deydigan bo'lsa kerak. Eng muhimi yaxshi o'qishing, yaxshi bilimli bo'lishing. Endi senga u jahl qilgan bo'lsa, mana ko'rasan. Uyiga borib yaxshilab tayyorlanib keladi. Yaxshi o'qishga harakat qiladi. Ko'rasan. Shunaqamikan oyi? Albatta shunday qiladi. Sen kayfiyatingni tushirma. Hali yarashib ketasizlar. O'zi sinfdoshlar ichida shunaqa bo'lib turadi. Ha, oyijon aytgancha, maktabimizda tanlov bo'lib o'tar ekan. Unda men ham qatnashar ekanman, ustozim aytdi. Bu yaxshi. Shunaqa degan. Zo'r qopa, siz g'alaba qozonishingiz uchun yaxshilab tayyorlanishingiz kerak. Ha, albatta. G'alaba qozonish uchun jiddiy tayyorgarlik ko'rish kerak. Albatta. Ketyapsam. Bo'pti, men ketdim, onajon. Bo'pti. Yaxshilab qorning to'zmading, o'g'lim. Rahmat. Sport mashg'ulotlaridan oldin to'yib ovqat yeb bo'lmaydi, oyijon. Keyinroq yeyman. Bo'pti, yaxshi borib kel. Mayli, yaxshi bor. Sen ham xayoling qochib o'tirmasdan ichkariga kirib kiyimlaringni almashtir. Soat 5 da kollejda majlisim bor. Xo'p, oyijon. Keyin kechga bir yaxshilab dimlama qilib qo'ygin. Bilasan-ku, akang yaxshi ko'radi. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Mayli, yaxshi borib keling. Voy bolam ey. Qani choyga qara. Rahmat, oyijon. Maktabdagi ishlaring bilan charchab qolmayapsanmi? Yo'q, sekin eplayapman, oyijon. Voy aylanaysan. Rahmat. Ustozlik qilish qiyin emas ekanmi, o'g'lim? Endi. Atirib so'rayapsizmi? Nega unaqa deyapsan? So'rash mumkin emasmi, bolam? Endi 45 yil o'qituvchilik qilgan odam. Oson emasligini mendan yaxshi bilasiz-ku, dada. Ha, bilaman. Ammo sen qiyinchiliklarga chida, bolam. Keyin albatta rohatini ko'rasan. Ayniqsa bir kun kelib, sen o'qitgan o'quvchilaring aqlli, bilimli bo'lib, elni og'ziga tushsa, o'qitgan ustoziga rahmat desa, qiynalganlaring butunlay chiqib ketadi. Dunyoda sendan baxtli inson bo'lmaydi, bolam. Ha. Ha, to'g'ri aytasiz, dadasi. Voy ana, nevaramiz ham kelib qoldi. Voy asal qizim. Ay jonim, yaxshi bo'lib keldingizmi? Abizam sog'indingizmi? Qani bobosiga borsin-chi? Ocham, ocham, ocham. Voy asal qizim. Voy dod, mana go'zalligini qaranglar a. Ha, men sizni sog'indim. Siz hammi? Qayerdan kelyapsizlar? Oq xalat kiygan doktor opaning yonida. Tinchlikmi qizim? Mana oyi. Rahmat. Bolam, Elyorjon kech keladigan odat chiqardi. O'zing yaxshilab gaplashib qo'ysang bo'lardi. Bo'pti oyi, kesin gaplashaman. Oyijon, Elyorjon yosh bola emas, o'rtoqlar bilan yurgandir. Endi bolam yomon bolalarga qo'shilib qolmasin deyman-da. Keyingi pushaymon o'zingga dushman deyishadi. Hali yomon yo'lga kirdi-yu, biz bexabar qoldikmi? Ey. Bo'ldi qil. Albatta. Bola aziz, odobi na aziz deyishadi. Kech kelishi birinchi marta emas. Keyin o'qishga ham mashinada yuboryapsizlar. Nima oyi? Siz ataylabdan janjal chiqaryapsiz. Bo'ldi-ya. O'chir ovozingni. To'g'ri gapiryaptilar oyim. Sen-chi o'zi? Bolani taltaytirib yuborgansan. Nima? Men ortimda olib ketmanmi? Keyin u tengilar mashina minib yuribdi. Bu esa siz obro'yingiz bilsangiz. Agar mashina minish obro' olib kelsa, qo'shnimiz Salimjon o'g'liga mashina olib bergan. Bir hafta bo'lmasdan avariya qilib, mana qo'ltiq tayada yuribdi. Guldek bola cho'loq bo'lib yuribdi. Xo'p, urushing. Mashinada emas, avtobusda qatnaydi. Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Keldingmi bola? Menga qara. Qayerda yuribsan?
o'rtog'im ikida darsdan keyin borib dars qiluvdik. Qaysi o'rtog'ing ikida? Shosalimlarnikida. Iye. Oyjon, eshitdingizmi? Darsda ekan. O'zi, oyi, esingizdami? Men ham yoshligimda bir-birimizkiga borib o'rtoqlarimizkida dars qilardik, ertalab qaytardik. Ha. Unda kichkinalar kattalarni hurmat qilardi. Ha, mayli. Esaraman kepsan, shunisiga ham shukr. Oyjon, bu nima deganingiz? Endi oyim xavotir oladilar-da. Albatta, xavotir olaman. Ha? Menga qara. Sen ham ikkinchi kechga qolmagin, vaqtida kelgin, xo'pmi? Xo'p. Shundaymi? O'g'lim, ol, choyingni ichgin, hozir ovqatingni suzib beraman. Qorning ham och qolgandir, hozir. Qalay, Maftun? Yaxshimi? Ha. Baholaringchi? Yaxshi. Ha, darslaring yaxshimi hammasi? Ha, yaxshi. Qara, mana u misollarni ham yechkin. Hozir yechaman. Maftuna? Maftuna? Hoy, Maftuna. Kinayim chaqiryaptimi deyman? Labbay, kinayim. Chiqib ishlarni yu. Bo'l. Men chaqiryaptilar shekilli. Xo'p, mayli, bora qo. Xo'p. Yaxshi. Yaxshi. Shahlo, Maftuna idish tovoqlarini yuvyapti. Sen ham qarashsang bo'lmaydimi, a? Qani bo'l, yordamlash. Uf, oy, ko'chaga chiqsam maylimi? Mayli, boringlar. Bo'pti, o'ynab kelinglar. Voy. Opa, bir aylanib kelamiz. Hoy, kelin. Maftunayu ishlarini qilyapti. Shahloga ham uy yumushlarini buyursangiz bo'lmaydimi? Qarashmaydimi? Oyi. Qiz bolani chi ishga o'rgatish kerak, ko'chaga emas. Oyi. Ular shunchaki o'ynagan chiqib ketishdi. Ko'chaga o'rgangan emas, u sizning qizingiz. Ko'chaga o'rgangani ketgan. Bo'lmasa ikkita bolasini tashab boshqa shaharga ketarmidi? Qizim axir bolalari uchun ishlagani ketgan-ku. Agar eri tirik bo'lganida, kuyov bevaqt o'lmaganida ketmagan bo'lardi. Oyi. Voy, qo'ysiz-chi, oyi. Yaxshi xotinga ham mana shu yerda ish topiladi. Mahi, hamma bolalar kinoga ketishdi. Men-ku pulim yo'q deb bormadim. Sen borsang bo'lardi. Bora olmayman, bilasan-ku. Oyim ishdan kech qaytadilar. Men ungacha ham darsimni, ham uy ishlarini, ham ovqat qilib qo'yishim kerak. Ha, to'g'ri, Rabina Izaura degan. Ha, to'g'ri. Mahi, oyim juda ham qattiq qo'llari. Juda ham shunaqalarmi? Yo'q, nega unaqa deysan? Ular juda ham mehribon. Mohi. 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 Senga gapiryapman. Oyim uyda ham shunaqa qattiq qo'llarmi? To'g'ri. Oyimning biroz qattiq qo'lliklari bor, lekin bu sinovli dunyodagi eng mehribon onalardan. Men bilan akam uchun jonlarini ham ayamaydilar. Axir bilasan-ku, bizaga ham ota, ham onalar. Balki shu uchun ham ba'zida biroz qattiq qo'ldirlar. To'g'ri.
Vay, saat nece buldu? Saat? Hazır. Vay, vahim yine karı. İndikini uçup obduk bu. Gap bilen bulup, vakt otgeni bilmeye kalıbımız. Uyge barıp tez röşlerimi kımasam bu meydi orta. Bopti, gapleşemiz. Bopti. Ayı, ayıcan, siz ne cüdeyem sağındım. Bilemem, siz kam sağın gensiz. Kela kalsın gezeydi. Ayı, ben sizinle tüşlerim de görmem. Bu şaşım bile uzun telefon kılamadım. Bir adam bile görüşüşüm gerekiyor. Aha. Sen işlerini halkı doğurgin. Böptü gelmiş. İyi formasınlar. Hop. İyi ortağım. Kaleysen. Kaleysen. Yaşı mısın? Yaşı mısın? Rahmet. İşlerin yaşım. Gerçi miyim sen? Rahmet. Kale. İşlerin yaşı mı? Yaşı. Kuda güçlü. İşle yapma. Sekin. Kıyna bu iş mi yaptı mı? Yaşı. Ha yaşı yaşı. Uzun kalıysın. Zor, Kudaya şükür bana. Maşine korup durgen indik. Yücaylarımı kovaldım. Tebrik ederim. Senin kalıyam şu işte misin? Ha. İşte yapma, sekin, mihnat kılın. Uzun yem kayıtsayım olardı. Ha yok. Ben biznesim yaşı, mektepte iş olmayayım ben. Bolayını keserli bir işte kovaldım. Yaşı mı? Yaşı orada, ha, selgin. Eğer yordam geliyor olsa tartım. Yok, haması hazırcı joyda. Ata onam karab duruş bozdu. Yaşı. Ne bolsa yaşı. Eğer babada yardım kereyi bulsa, telefon kıyın. Rahmat orta. Telefon rakamın bari? Buldu. O zeyni ihtiyat kıl. Sağ bugün. Telefon kıptır. Salamay tüyündekilerge. Kep durgun. Ha. Kaleysen oğlum, yakşı mısın? Yakşı, ben de be. Ha, yakşı. Yakşı bulsa yakşı. Oğlum, senden ançadan beri bırnarsan soramak çiğdim. Sport bilan men boksör bo'lganim uchun shug'ullanyapsanmi yoki o'zingga ham yoqadimi? Nega so'rayapsiz? Savolga savol bilan javob berma. Ikkalasi uchun ham. Ha, yaxshi. Demak, bilasan. Ha, bilaman. Chempion bo'lolmaganingizda ko'pchilik ustingizdan kulishgan. Mana ko'rasiz-da, siz uchun ham albatta chempion bo'laman. Baraka top. Baraka top. Men senga ishonaman. Agar o'shanda qo'limni sindirmaganimda albatta chempion bo'lardim. Afsuski shu falokat bo'ldi, hammasi tugadi. Mayli. Sen chempion bo'l, o'shanda men. Mana meni o'g'lim. Haqiqiy chempion deb maqtanib yuraman. Men senga ishonaman oğlum. Söz beraman ota. Albatta armonlaringizni ushaltiraman. Unutma oğlum. Har bir yigitni avvalo o'ziga ishonchi, bilagida kuchi, shu bilan birga iymoni pok, niyati toza bo'lsagina xohlagan maqsadiga erishadi. Tushundingmi oğlum? Tushundim dada. Aleyküm assalam. O'tiringlar. Assalomu alaykum. Keling, yaxshi. Marhaba, ikki og'iz gapim bor edi bolalarda. Xullas qizlar. Mohinur, Aziza. Tanlovda har ikkingiz qatnashadigan bo'ldingiz. Faqat sen san'at yo'nalishi bo'yicha, sen adabiyot yo'nalishi bo'yicha. Tanlov shartlari bilan istagan paytingiz murojaat qilib, tanishib chiqishingiz mumkin. Xo'pmi? Darsdan keyin tushib, shartlar bilan tanishishingiz zarur. Ming bor uzr. Yaxshi o'qinglar. Mayli, sağ bo'ling. Men juda ham xursandman. Azizaxon, Mohiraxon, bo'sh kelish yo'q. Mohinur, sen qaysi yo'nalish bo'yicha ishtirok etyapsan? Adabiyot yo'nalishi bo'yicha. Juda ham yaxshi. Azizaxon, senchi? Men san'at yo'nalishi bo'yicha qatnashaman. Juda ham yaxshi. Qizlar bilasizlarmi? Bor iste'dodini namoyish etolgan qiz albatta tanlovda g'olib bo'ladi. To'g'rimi?
Yaxshi. Ba'zilar, men aqlliman, iste'dodliman. Albatta yutaman deb o'tirganlar ham bor, ustoz. Ha, men yutaman albatta. Xafa bo'lma. Bas qizlar, Aziza, Mohinur, bu nimasi? Sinfda hammani oldi uyalmaysizlarmi? Podadan oldin chang chiqarmanglar, xo'pmi? Kim yutadi, kim qoladi? Buni tanlov hal qiladi, to'g'rimi? O'tilgan mavzu nima edi? Xo'sh. Aziza, tinchlikmi? Ko'rmaysizmi bolalarim? Aytganimni qilishmayapti. Uy vazifa beraman qilib kelishmaydi. Nimadir yozsam qarashmaydi. Bilmadim, yengilligim uchun qiynashyaptimi? Siz kirib darsingizda davom etavering. Men rahbar bilan o'zim gaplashaman. Foydasi yo'q. Direktorga aytsammikin? Nima qilishni bilmayapman. Darsingizga o'tavering, aytdim-ku o'zim gaplashaman. Yo'q, menimcha ishlamasam kerak. Alo. Zarifa. Sen misin kızım? Ve aleyküm assalam. Ha, yaxşı. Hamması yaxşı. Uzin tuzin misin? Aa, şuna kadayım. Menge kara kızım. Menim azam bu mu yaptı? Bolalarin ham seni juda sog'inishgan. Endi bo'ldi, kela qolgin. Bolalaringga o'zing qara. Men eplolmayapman. Ha, tez qaytmasang bo'lmaydi, qizim. Qurib ketsin o'sha tirikchiligim. Shu yerda ham ishlaysan-ku, bolam. Maosh olasan. Xo'p, tezroq kel. Oyim qo'ng'iroq qildilarmi? Kelarkanlarmi? Keladi qizim. Akamga aytsak zo'r bo'ladi. Onajonim men. O'zimiz. Oyajonim biz bilan parklarga boradilar. O'zimizni uyimizga ketamiz. Oying kelsa xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi qizim. Qiynalmaymiz keyin. Hammasi yaxshi bo'ladi bolajonim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aka, shu kunlarda negadir qizimni mazasi bo'lmayapti. Tez-tez nafas yetishmagan holatlar bo'lyapti, kuzatilyapti-da, shunga maslahatingiz kerak edi. Nima qilsa bo'ladi? Tajribaliroq bir mutaxassis bilan gaplashamizmi degan niyatda Nigor opamga aytgandim, ular sizni tavsiya qildilar. Tushunarli. Qizingiz necha yoshda? Qizim 5 ga to'ldi yaqinda. Avvallari ham shunaqa holat takrorlanganmidi? Yo'q, birinchi marta. Unda holsizlanish bormi? Tez-tez kuzatilyapti. Avvallari bo'lmagan lekin. Unda do'stim, bir ish qilamiz. Qizni oldimga olib keling. Men o'zim ko'rib, tashxis qo'yib beraman. Analizlar topshirasizlar. Analiz topshirib bo'lib, men analizlar ko'rib chiqib, sizga javobni aytaman. Bo'lmasa, aka bir o'zini olib kelaman. Mayli. Shunaqa. Rahmat aka. Ko'rishguncha. Vaqt ajratganingiz uchun. Xo'p, shunaqa qiling. Xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Mahunur. Bugun kollejda yonimga adabiyot o'qituvching kirdi. Sen unga nima deding? Nima debman, oyi? Tanlovda men g'olib chiqaman debsanmi?
Yana hamma o'quvchilarni oldida. Oyi, Aziza jahlimi chiqaruvdi. Shuning uchun ataylab alam qilsin deb shunaqa degandim xolos. Jahl qilganmish. Endi har bir talaba Mohinur direktori qizi bo'lgani uchun g'olib chiqadi-da deb yurgandir. Axir buni men sen uchun uyushtirganim yo'q. Buni shahar xalq ta'limi iqtidorli bolalar uchun uyushtirdi. Bilaman, oyi. Bilsang, nima uchun men g'olib chiqaman deding? A? Talo e'lon qilingandan buyon faqat sen direktorning qizisan. Hamma senga yon bosadi deb ko'zimni ochirmay qo'ydi. Jonimga tegib ketdi. Bugun ham hammani oldida sen direktorning qizi bo'lganing uchun g'olib bo'lasan deb senda qilgani uchun shunaqa dedim. Xo'sh, nima bo'pti shunga, oyi? Dard bo'pti. Balo bo'pti. Axir bir gapni 72 ma'nosi bor deydilar. Gapingni o'ylab gapirmaysanmi? To'g'ri gapingni ham noto'g'ri tushunadiganlar tiqilib yotibdi. O'zi shundoq ham kimlardir tirnoq ostidan kir qidirib ustimdan yozgani yozgan. Tekshiruvlarning biri kelib, ikkinchisi ketib yuribdi. Tinchgina ta'lim berish o'rniga ularga hisobot beraman. Meni ham o'ylaginda. Seni bu gapingdan keyin bilmadim yana nechta odam ustimdan yozib yurgandir. Qiziga birinchilikni olib beryapti deb. G'olib chiqishingga qarshiligim yo'q. Jiddiy tayyorlan, g'olib bo'l. Lekin jar solish kerak emas. Nega jar solasan? Har gapingni o'ylab gapir, qadamingni bilib bos. Axir men senga shunday ta'lim berganman, shunaqa tarbiya berganman. Nega meni o'ylamaysan? Qurib ketsin shu gap so'zlarim. El bilasmi ustozlar? Shu haligi kimgadir ergashib oldi-da u. Uni kimdir yo'lda urdi. Yo'lda uchta to'rtta og'aylari bor. Ana shu og'aylari uni yo'lda urdi. Bo'lmasa tuppa-tushib bola edi. Gapga kirardi. O'zim aytardim, borgin. Yaxshi o'qigin, gapga kiradigan bola, lekin pulga uchmab qolyapti. Ochig'ini aytsam, shu kasbini davom ettirsin. O'qituvchilarning maoshi kam deb kimdir yo'ldan urdi-da uni. Shunga endi o'zingiz bosh-qosh bo'lib turasiz-da. Shu kasbini davom ettirsin. Bilimi yaxshi, hammasi joyida. A, O'tkorjon? Hammasi yaxshilikka. Boshqa yomon odatlar ko'rmadingizmi? Yo'q. Ha, bo'ldi. Ha. İçmeydi, çekmeyotgan bo'lsa. Yo'q. Bunda birorta muammo bormi? 3-4 ta og'allarga qo'shilib qoldi shekillikda. Ha. Kim yo'lda urgan bo'lsa, shunga aytib berasiz. Bitta uraman kallasi. Xotiramang. Xo'p, xo'p. Xo'rolashamiz. Xo'p, O'tkirjon, xo'p, xayr. Xo'p. Dazmol qovasanmi? Ha, oyijon. Mamni ham dazmol qovar. Bu hozir quridi-da, bolaga bog'chaga kiydirib yuborishim kerak. Xo'p. Yosh o'tiribsizlarmi? Ovozingizni chiqarib o'qing. Mana dunyo xabarlaridan xabardor bo'ling. Sen nima qilasan eshitib? Hamma yangiliklarni avval xotinlar eshitadi. Keyin gazetada yozishadi. Bularni hammasini sen dugonalaringdan eshitib bo'lgansan allaqachon. O'qing endi. Dada, axir gazetada dunyo voqealarini yozishadi. Oyimning dugonalari ularni qayerdan bilsin? Bilishadi. Kerak bo'lsa, yerni ostidagi, osmonni ustidagi voqealarni ham bilishadi bular. Ishonmaysanmi? Yo'q. Men ham ishonmayman. Mana hozir men sizlarga isbotlayman. Onasi qani aytchi? Rostdan Atlantika okeanida. Xo'sh. Yer qimirlash sodir bo'lib, ba'zi bir Amerika qit'asi. Xo'sh. Va Afrika davlatlarida ba'zi bir mamlakatlarda suv toshqinlari bo'lib, odamlar ko'chirildimikin? Albatta. Rost bu. Tunov kuni xotin oshida ichdi. Shu to'g'risida
mana mashlarni hammasini suv bosib turar joylarini hammasini suv bosib qolib, o'sha yerda yashayotgan aholini hammasini boshqa joylarga ko'chirib o'tganmish. Voy tobi, bizani hayotimiz yaxshi yash qilib, xudo asrasin, shunaqa narsalardan balo qazoladan. Ana, mana qizim, bular hammasini bilishadi. Ma olma. Rahmat. Juda ham shirin. Babamni bog'laridan. Men she'r bilaman. Men sizlarni olmangiz, homiligimda qolmangiz. Nor toyvoyga o'xshabsan, voy qornimda qolmangiz. Yaxshi ekan. Meni bobomni katta bog'lari bor. Men ham oborasa? Ha, oboraman. Men tashkurcha. Men ham yaxshi ko'raman. Olma shirinmi? Judayam. Asardan ham shirin. Shunaqa. Qani choy? Olib kelmadimi qizing? Hozir. Aytdim, hozir. Dada, men masalaga tushunmadim, yordamlashoring. Qaysi masalaga? Mana, mana bu. Xo'sh. 7 kere 5. 7 kere 5 necha o'zi? 7 kere 5 35. Xo'sh. Xo'sh, 5 ta. To'g'ri yechibsan, o'g'lim. Barakalla. O'z aqling ko'payib ketyapti-da. Siz yordam bersangiz, oson yechaman. Ha, men bularni ham yechib kelsang, ko'rib beraman, xo'pmi? Ha. Bora qol. Bilmaganingni opangdan ham so'raver. Xo'p, dadajon. Ha, Elyor negadir kech qolib ketdi. Qayoqqa ketdi ekan? Ketishini, qayerga borishini aytmoqmidi? Yo'q, aytmadi dadasi. O'sha ustaxonada bo'lsa kerakdi. Buni bundoq tergab qo'ysangiz yaxshi bo'lardi dadasi. Ha, mayli, mayli. Qo'yaver, ishlayversin. Azgina aqli kirsin. Odam bo'lsin. Azgina pishadi ish bilan. Obro'yingizni o'ylang. Tanish bilishlar ko'rsa nima deydi? Tanish bilish. Ha, nima? Ornomizdan o'ldiradi-ku bunaqada. Nimasiga namus qilyapsan? Ishlayapti. Halol bo'lsa. O'rtoqlarimni oldida bir kuni ustaxonaga ketyapman ishga deydi. Kerak emas menga. O'tgan kuni ustaxonada dugonam ko'rib, nima pulga zo'riqib qoldinglarmi? Dedi. Gap qistirdi. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim, dadasi. Avvalgi o'rtoqlarga qo'shilib, kafema kafada aytib yursa, obro'y ortib qoladimi? Men shunday bo'lsin deyapmanmi? Hammasiga o'sha o'qituvchi aybdor. Sen yaxshisi o'qituvchisiga borib rahmat degin. O'g'lingni to'g'ri yo'lga soldi. Ha, qiyin bo'lsa ham ishlasin. Pishadi hamcha. Nima? Sizni obro'yingizni o'ylab gapiryapman. Dars qilsin, o'qisin deyapman-da. Ha, xo'p, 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 kelsin gaplashib ko'raman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi qizim? Ke. Ukang keldimi? Ha, keldi. Yungan kirib ketdi. Qosh chiqib qolsa kerak. Mana javob keldim dada. O'qishlaring yaxshimi o'zi? Ha, rahmat dada. Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Ke. Va alaykum assalom. Ke o'tir. Yaxshimisan? Rahmat dada. Kech qolib ketding Elyor? Ha, bugun biroz ish ko'payib ketdi. O'shanga xo'jayinimiz
bugün men bilan sen ham qol dedilar. Shunga kech qolib ketdim dedi. Ha endi to'g'ri, hunar o'rganganing ham yaxshi. Kelajakda institutga kirish haqida ham o'ylash kerak. Tayyorgarlik ko'ryapsanmi? O'ylab qo'yganman. Xudo xohlasa repetitorga qatnayman dedi. Yaxshi. Bulgurasam ish qilib. O'tkir ekanda kitoblarning audio variantlari bor ekan. Uni eshitib, kishimni ham, uni ham baravar olib ketaman. Replisam ish qilib? Ha, men ham o'tkir ekanga o'xshab tarixchi bo'lmoqchiman. Ha, yaxshi. Faqat yaxshilab o'qigin. Vaqt ko'rsatadi o'zi. Daydib yurmagin yana. Xo'p, dada. Rahmat katakan. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Tog'a, menga o'rgating. Xo'p, to'xtab tur, to'g'ilab oling. Aka, charchamayapsizmi? Yo'q. Yasha jiyan, supuryapsanmi? Yaxshilab supurgin, xo'p. Mabetlarni ham yaxshilab supurgin, xo'p. Abdurahmon, bo'lib qoldingmi ishingni? Ha, bo'lib qoldi. Tez bugun ish bor. Tez bo'l. Oyim keldilar. Voy, oyijon. Oyijon, voy, qizni juda ham sog'inib ketdim, o'zim oyijonim. Assalomu alaykum, oyi. Oyijon. Nozanin? Nozanin? Voy. Achchiqda sinib keldi shekilli. Oy, yaxshi keldingizmi? Oyijon, mana keldilar. Voy, o'zim o'rkilay seldi. Voy, sog'inib ketdingi. Qiynalmadi sevgichon? Qiynalmadingmi? Voy, o'zim o'rkilay. Sinib yaxshimisan? Qoshqog'i yaxshi keldingmi? Yaxshimisiz? Voy, sog' bo'lgin. Yaxshi kelgan bo'lsang bo'ldi. Yaxshi keldingiz, opa. Yaxshi keldingiz, opa. Mana oyigam kelgani yaxshi bo'ldi. Salom. Ayangam keldi. Yaxshi keldingiz. Eson omon keldingiz. Mana ishlab keldim. Bolalaringga o'zing bosh bo'lgina iloyim. Yaxshi kelganingiz bo'ldi. Yura qol. Keling. Yur qiz. Yuring, yuring. Voy, o'zim o'rgilay senda. Bo'ldingmi? Ishga kech qolyapman. Hozir. Papkamni tayyorladingmi? Parfilimni? Hozir. İçidagi hujjatlarni ham sop qo'yish esidan chiqmasin. Hammasini sop qo'ygin. Bir donasi ham qolib ketmasin. Bu hammasi muhim hujjatlar, tushundingmi? Dada, bizni ham olib keting. O'g'lim, juda ham ishga kech qolyapman, to'g'risini aytsam. Adajon, bugun sinfimiz bilan teatrga borar ekanmiz, pul bering. Rostdanmi? Qanaqa teatr ekan? Qovoqboy bilan Chanoqboy. Qovoqboy bilan Chanoqboy? Ha, bizning paytimizda ham o'sha spektakl qo'yishardi. Ha, yangi spektakl qo'ysa bo'lmasmidi? Sen ham tushasanmi? Ha, siz ko'rgan bo'lsangiz, biz ko'rmaganmiz. A, biz uchun yangida. Ha, portfelmi? Bera qoling. Borib kela qolsin. Ha, beraman, beraman. Ha, yodimdan ko'tarilibdi. Hammasi yaxshimi? O'qishing yaxshimi? Akamga o'qishga ketyapman. Ha, yaxshi, borib keling singlim. A, pul bermaysizmi? Ha, yodimdan ko'tarilibdi. Ma, ol. Rahmat, akajon. Mana bu senga qizim. Rahmat. Yaxshi borib kelinglar. Yaxshi borib aylanib kelinglar. O'qishlar yaxshi ketyaptimi? Kursimizga yangi o'qituvchi kelgan. Tarixdan dars beryapti. Juda ham qattiq qo'l. Qattiq qo'l bo'lgani juda ham yaxshi-ku. Sababi barcha o'quvchilar 5 bahoga, alo bahoga o'qiydi. Ha, o'tkir aka bizni shunga majbur qilyapti. Baraka topsin. O'qishga hayallamasdan boringlar. Xo'p, yo'ldan o'tayotganlaringda ehtiyot bo'lib o'tinglar. Sen jiyanlaringni olib ketgin. Qo'ldan mahkam ushlab olgin. Yuringlar tezroq o'qishga. Yaxshi borib kelinglar, bola. Mayli, sog' bo'linglar. Mayli, xayr. Hayır. Bo'ldimi? Menda gaping yo'qmi? Men ketaveraymi? Adasi. Hmm. Bilasizmi? Haligi malikaga sal qattiq qo'l bo'ling. Pul desa, darrov berolmay. Yo'q deng. Keyin o'qishdan kelgandan keyin keningga ozgina yordam berib tur deb aytib qo'ying. Xo'p. Nima qarashmayaptimi? O'zing aytsang bo'lmaydimi shu gaplarni? Bo'ladi. Men aytsam, kinim. Nima? Atin aytyapti deyish mumkin-da. Siz aytsiz? Yaxshiroq bo'lamidi? Ha, mayli. Hali bir
o'ylab ko'raman gapingni ishdan kelganimdan keyin. Men ketdim. Yaxshi o'tirgin. Xo'p. Mayli. Yaxshi borib kelinglar. Rahmat. Qizingiz betob ekanligini bilganingizdan keyin vaholanki sizga katta pul kerak bo'lgan. Ammo shunda ham kasbingizni o'zgartirishni o'ylab ko'rmaganmisiz? Kasbga bo'lgan muhabbatingiz otalik mehrdan ham ustunmi? Ba'zan hayot tashvishlari bilan bo'lib, hattoki o'z farzandlarimga ham vaqt ajrata olmay qolaman. Ana shunda taqdirning o'zi sizga bolang borligini eslatib qo'yarkan. Ha. Bilasizmi, Adiba? Boshimizga tushgan har bir kun bu Allohning irodasi. Toki yer yuzida inson zoti bor ekan, ular bir-biriga dalda bo'lib yashaydi. Men og'ir kunlarimda mana shu yaqinlarimga ishonaman. Ammo ular seni har doim ham o'ziga yaqin olavermas ekan. Tushunarli. Ha, yaxshi. Ha, tushunarli. Qani kech qizim? Bor, qizim. Qalaysan? Yaxshi. Sog'ing yaxshimi? Isming nima desam? Sug'diyona. Sug'diyona. Ko'ylagim chiroyli. Kim olib berdi buni? Dadam. Dadang? Dadajoning yaxshi ko'rasan? Oyimlarni. Ha, yaxshi. Hozir men seni tekshirib qo'yaman. Chuqur-chuqur nafas olasan, xo'p? Xo'p. Qani? Og'ridimi? Yo'q. Endi ich. Ay. Tushunarli. Yaxshi. Qizim, sen boraver. Nima bo'pti, tinchlikmi? Sizlar tashqariga chiqib toza havoda aylanib turinglar. Bizni dadasi bilan ozini gaplashadigan gaplarimiz bor. Ko'chada kutib turinglar, hozir chiqaman, xo'p? Xo'p, yaxshi. Yur. Aka, qizimga nima bo'pti, rostini aytavering. Gapni indalosi shuki, qizchangizda tug'ma yurak parog bor. Tug'ma yurak parogi? Ha. Axir qizim 5 yoshga to'ldi. Tug'ma yurak parogi bo'lsa, tug'ilganda yo'q, ma'lum bo'lmaydimi? Ming afsuski yo'q. Bu kasallikni tanangizda borligini 30-40 yoshda ham bilsa bo'ladi. Ba'zida esa tug'ilganda, ba'zida 1 yoshda, 10 yoshda va hokazo davom etaveradi. Bola tez-tez kasallansa, shamollasa yoki kam quvvat bo'lsa, bu holatni aniqlash mumkin. Tushunarli. Tushunarli. Nima qilamiz aka endi? Endi buni tezda jarrohlik muolajasiga olib davolash kerak. Shunda qizimizga yaxshi bo'ladi. Shuning uchun tezda shifoxonaga yotqizishni harakatini qiling. Dori-darmonlar nima bo'ladi? Dori-darmonlar o'zimizda bor. Lekin yo'qlari bo'lsa, men sizga aytaman, yozib beraman, olib kelib berasiz. Endi aka, siz o'zimiznikisiz. Ochig'ini aytavering. Operatsiyaga qancha pul ketadi? Endi men bilmadim. Biz sizga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. To'liqroq bilib olish uchun kassaga uchrasangiz, qizlar sizga ma'lumot beradi. Tushunarli. Bir amallab toparman pulni. Bugun juma. Dushanba kuni yotqizsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Qancha tez yotqizib, tezroq muolajalarni boshlasak, tez harakat qilib, qizaloqni tezroq operatsiya qiladigan bo'lsak, qizaloqqa shuncha yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Rahmat. Rahmat aka. Dushanba kuni kelamiz. Xayr. Rahmat. Xo'p. Ada, bilasizmi men kim bo'lmoqchiman? Xo'sh qizim, kim bo'lmoqchisan? Sizga o'xshagan banki. Nega endi menga o'xshagan banker bo'lmoqchisan? Balkim onangga o'xshagan o'qituvchi bo'larsan. Hechamde, qachon qaramay oyimga shikoyat bilan kelishadi. Voy voy. Uyda ham tinchlik yo'q.
biz bilan ders qilmay, o'zining ishi bilan mashg'ullar. E ona qizimi. Mana sizga mazza. Pullarni sanab sarab davlatga topshirasiz. Qolganini bizga olib kelib berasiz. Senga kim aytdi? Pullarni cho'ntagiga solib olib keladi deb. Mana Aziz aytdi. Aziz, o'g'lim shunaqa dedingmi? Voy diyor, o'zi ham bizni deb kalta edi-ya. O'zi ham mart yigitdi. O'zidan katta yigitlardan ham qo'rqmadi-ya. Voy, yana shu diyor yonni olyapsanmi? Bechara Romeo va mehribon Juletta. O'z hammasi senlarni deb bo'ldi. O'zi hammasi sizlarni deb bo'ldi. Voy, bizda nima ayb? Ularni o'zi shilqimli qilsa, bizda ayb bo'ladimi? Gapirsa ham javob bermay ketishinglar kerak edi. To'g'ri. Ishqilib, bolalarni kollejdan haydab yuborishmasmikan? Voy, ishqilib qamab qo'yishmaydimi? Jinim sizlar, bitta-ikkita gap eshitib oladi. Kollej masalasiga kelganda, mana Mohinur oyisi bilan gaplashadi. Qolsa kerak. Nima qilishni oyim o'zlari juda ham yaxshi biladilar. Voy, biz yomon gapirmadik-ku. Nimaga xafa bo'ladi? Bo'pti, ketdik qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi borib keldinglarmi? Yaxshi. Bo'ldi. Doktorlar nima dedi? Ko'rdi. Biz suvda yana bilan tashqariga chiqib ketdik. Doktorlar bilan o'tkir akam gaplashdilar. Xo'sh. Shifokor ko'rikdan o'tkazdi. MRT ham qildik. Kardiograma qilib, eshitib ham ko'rdi. Sug' diyonada tug'ma yurak barog'i bor ekan. Nima? Qizimga nima bo'ladi endi? Vahima qilma. Operatsiya qilsa tuzalib ketadi. Siqilmay. 2 kundan keyin. Dushanbadan shifoxonaga yotqizamiz. Siqilmay. Qizimga nima bo'ladi endi o'cha? Siqilmay qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Tezroq operatsiya qilinsa tuzalar ekan. Yaxshi ham tezroq olib kelibsizlar dedi. Nima? Doktorlar. Qiz shifokorlar operatsiya qilsa tuzaladi, mish qilib. Jajjigina qizimning boshida shu dard ham bor ekan. Ey xudo. O'zing shifosini ber. Mayli. Tayyorgarlik ko'rib, dushanbadan qolmasdan olib boramiz. Ha. Albatta olib boramiz. Feruza sen maktabingdan ruxsat olgin. Chunki yonida bo'lishing kerak. Ruxsat olaman. O'zim olib yotaman. Qizim, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo shifosini bersin. Mayli, bora qoling. Maaş qachon olasan? Yaqinda oldim-ku. Endi oy oxirida olaman. Dadamlardan so'rab ko'rsammikan, ha? Yo, yo, ularni bezovta qilmay turgin. Men bir maslahatlashib ko'ray, do'stlarimdan so'rab ko'raychi. Keyin aytaman senga chaqir. Sen uyda bo'lib turgin. Mahnur. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Ol. Dorimni olib kel. Hozir oyijon. Yuragim yomon bo'lyapti. Oyijon, mana doringiz.
Militsiya xonadan kelyapman. Oyi, bolalarda ayb yo'q. Nima? Sen qayoqdan bilasan? Men ham o'sha yerda edim. Ular meni deb urishdi. Ular hali seni deb talashishdimi? Yo'q, intizorni ajdan deb bo'ldi. Lekin bu nima ahamiyati bor? Axir bizni guruhimizdagi bolalarning aybi yo'q-ku. Ahamiyati bor. Chunki o'sha intizorni o'z yigitlarga ko'z suzgan. Azizani gapirmasa ham bo'ladi. Axir oyi. Nima oyi? Oyi. Oyijon, iltimos. Faqat siqilmay, men sizga hammasini tushuntirib beraman. Asabiylashmay. Qon bosimiz oshib ketsa, biz nima qilamiz? Kasal bo'lib qolsangiz. Senlar meni kasal qilishdan boshqa nimaga ham yarardinglar? Unaqa demay, oyi. Xo'sh. Gapirchi. Nima bo'ldi o'zi? Boshdan gapir. Oyi, biz o'qishdan chiqib uyga ketayotgandik. Xo'sh. Ro'paramizdan begona yigitlar chiqib, bizga gap ota boshlashdi. Shunda qizlar javob bergani uchun guruhimizdagi bolalar faqat bizning tarafimizni olishmoqchi bo'lishdi, xolos. Shundan keyin ular urushib ketishdi. Bor gap shu. Baribir tinch yo'l bilan hal qilish kerak edi. Qanday qilib, oyijon, axir ular ko'cha bezorlari bo'lsa, yaxshi gapga baribir tushunishmasdi. Kap katta bolalar. Tinch yo'l bilan hal qilsa bo'lardi-ku. Mushtim zo'rlik, jaholat bilan biror narsaga erishib bo'ladimi? Mana oqibati. Melsa xonama, melsa xona yuribman. Voy, nima bo'ladi endi? Nima bo'ladi? Charchamayapsiz mi harakatlar bilan? Yaxshi ketyaptimi? Rahmat, Xudoga shukr. Qalaysiz o'zingiz? Yaxshi. O'tkir, eshitdim. Qizingizning mazasi yo'q ekan. Tinchlikmi? Shunaqa bo'lib qoldi. 1-2 oy bo'ldi. Shunaqa. Mazasi yo'q. Endi peshanasida bor ekanda. Operatsiyadan keyin o'tib ketadi deyishyapti vrachlar. Shu kattaroq mablag' ketadi deyishyapti. Shunga agar imkoniyatingiz bo'lsa, ozgina pul tomondan qiynalib turgandikda. Shunga yordam bersangiz, tezroq qaytarardim. O'tkir. To'g'risini aytsam, menda ham imkoniyatim yo'q. Bo'lganda albatta yordam berardim. Xafa bo'lmang. Mayli, uzr. Siz bezovta qildingiz. Yo'q, yo'q. Hammasi joyida. Sog' bo'ling. Alo. Ha, uzr. Hozir qarindoshimiz keladi. Qarz so'rab o'tiribdi. Gapirma. Nima? Bankga kelganda? Nechinchi epizod ekan? 4-chi epizodmi? A, yo'q. 3-chi menimcha, 3-chisi. Endi nima qilamiz? Yuristlarni aytishicha, korxonani qimmat qog'ozlarini sotishimiz kerak ekan. Keyingi epizodga ham. Yuristlarni aytishicha, barcha qarzlarni yopish kerak ekan. Qarayman bu. Bo'ldi, xo'p. Ey, xormaydilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Okay, yaxshi. Qalaysan, va alaykum assalom. Charchamayapsan? Ishlaring yaxshimi? Rahmat, shukr. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Yaxshi. Bir o'zingni maslahatlashim bor edi. Xo'p, bo'ldi, okay. O'shinga gaplashib olsak bo'ladimi? Hozir 5 minut gaplashib olaylik. Xo'p, bo'ladi. Uzr, ish payti seni bezovta qilib qo'ydim. Bemalol, bemalol. Shohmirzoniga shu ozgina qizchamni mazasi bo'layotganda. O'shanga operatsiyasiga juda ham katta pul kerak bo'lgan. Bir 50-60 million cha pul kerak. O'shanga umuman iloji bo'lmayapti-da, shu 10-15 million cha topolmayapman. Shunga sharoiting bo'lsa, 2 oy, 3 oyga amallab berib tursang yaxshi bo'lardi, o'rtoq. Hozir men ham ozgina rasxod qilib qo'ydim-ku, o'rtoq. Mayli, o'ylashib ko'ramiz, telefon qilaman, bo'ladimi? Telefon qilib yuboraman. Yaxshi bo'lardi, bir o'ylab ko'ring. O'ylab ko'raman, telefon qilaman, o'rtoq. Kutaman, harakat qilaman. Iltimos. Bo'ldi, xo'p. Men yana qo'ng'iroq qilaman. Bo'ldi, xo'p, telefon qilaman, harakat qilaman. Uzr, bezovta qilib qo'ydim, rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p, mayli, o'rtoq.
yaxşı, yaxşı. Assalomu alaykum. Habillarga siz so'rab kelishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Charchamayapsizmi ishlaringiz? Hammasi yaxshimi? Uzr, bezovta qilib qo'ydim. Ozgina maslahatlashim bor edi siz bilan. Xo'p. Kichkina qizcha ham bor, 3 yoshli. Ha? O'shani mazasi qochib qolganda. O'shanga yuragini operatsiya qiladigan bo'lib turibmiz. Shunga puldan 1-2 oyga yordam qilib tursangiz yaxshi bo'lardi. 3-4 kunda keyin operatsiya. Mayli, ko'ramiz, xabarlashamiz. İmkon bo'lib qolsa qo'ng'iroq qilarsiz. Bo'ldi, bo'ldi, mayli. Maylimi? Xo'p. Mayli aka, sog' bo'ling. Charchamang. Adasi, usta chaqirib yuboring. Dadasi. Pastdan 4-inchisi A, tepadan 2-inchisi O. Bilmayman. Qanday so'z bo'ladi? Bilmayman. Eng mashhur aktrisaning nomi? Bilmayman dadasi, bilmayman. Sen o'zing hech narsani hech qachon bilmagansan. Yaxshi ham seni men olganman. Chunki men ham o'sha paytda hech narsani bilmaganman. Menga rahmat de. Rahmat, yana bir marta ola o'lgunimcha xizmat qilaman sizga. Bo'lmasa hech kim olmasdi seni men bo'lmaganimda. Bo'ldimi? Bo'ldi. Endi turib borib, vannani tuzatding, choylarni tuzatding. Usta chaqiradigan ish emas. Shunda chiqib burab qo'ysangiz bo'ldi, qiyinchilik joyi yo'q. Gazetalaringizni tashlang-da, borib uy ishlarini qiling. Krossvordingizni qo'ying. Ey, menga qara. Sen qachon javrashingni to'xtatsang, jumrakdagi suv ham tomchilashni to'xtatadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum. Menga ish buyurguncha mana kap-katta o'g'lingga ish buyur. Qachon qarama, Shosalim choyini ichiva. Shosalim ovqatingni yeva. Shosalim joying tayyor, uxla. Dadasi turing, ish qiling. Dadasi u yoqqa borib keling. Dadasi bu yoqqa borib keling. Dadasi bo'yi mandan baland bo'lib ketgan buni. Ishlatmaysanmi? Mana o'g'ling qilsin. Mandan 3 yosh kichkina bor yo'g'i. Bo'yim qatori bo'lib yotibdi. Oy, nima bo'ldi hozir? Hayronman, bitta jubinani tuzatib qo'ying desam shuncha gap. Sen ham tuzatishlarni bilmaysan, o'g'il bo'lding, balo bo'lding. Jomre tuzatishni bilganingda men shunchalik gap eshitmasdim. Vannani jomrega aytyapsizmi? Ha. Ha. Mana borib ko'r vannani. Bir tomchi suv oqmayapti. Yo'q. Voy voy voy, bizani qo'li gul ustamizdan o'rgili. Eringni qo'li gul, xotin, eringni qo'li gul. Rostana. Hay. Ertabdan buyon 2 soat urinib o'zim tuzatib qo'ydim. Kecha do'kondan yangi brakni chop keldim, o'rnatib qo'ydim. A? A, qilsang qilibsan. Otang uchun bir pas jim o'tirsang, o'lib qolasanmi? Qayerga keldi? Yuram. Bu oxirgi safar qizim? Yo'q, bormayman. Nimaga bormaysan? Qizim, shu oxirgi kelishimiz. So'z berasmi? Ha, hozir kirib chiqsang, chiroyli bo'lib safar ketasan, dadasi. Qizim, yur. Yuram. Yo'q, bormayman. Keyin aytgan narsangni o'rgan. Sog'ayib ketasan. Obba qizim. Oxirgi marta, qizim. Kel qizim. Assalomu alaykum buvijon. Voy jonim meni, assalom meni, yaxshi keldingmi? Qonning ham ochgandir. Kel. Ma, choy ichib ket, bola jonim. Yaxshi ham siz borsiz. Siz bo'lsangiz ko'chada kutib qolmayman. Voy o'rgilib ketay sendan. Oy, ish bor. Akang o'qishda. Voy bola jonim, sen bo'lmasang men ham zerikib qolaman. Buvijon, choyimni ichib olay, keyin sizga kitob o'qib beraman. Voy, o'rgilib ketay sendan.
mehribonim meni. Al. Alıq, al, almam. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Nabirangizga nimalarni o'rgatyapsiz? Mehr oqibatni, qizim, mehr oqibatni. Qan, oyijon? Labay. Bir ikki kunga opamlarnikigami, akamlarnikigami borib kelsangiz yaxshi bo'lardi. Biz sizning yoningizda bolalarni o'sha olmayapmiz. Ko'ryapsiz-ku, quloqsiz bo'lib ketishyapti. Qizim, urushib tarbiyalab bo'lmaydi. Pat nasihat qilib o'rgating. Bola yaxshi gapni oshig'i bo'ladi, ona qizim. Shu ozod akam sizni xafa bo'lmasinlar deb Elorjonga Vum ketsalar men ham ketaman. Oy, o'rgilib ketay o'zimdan. Sen meni gapimi bo'lma. Bor xonangga kir. Ana ko'rdingizmi, sizni deb menga gap qaytaryapti. Yonini olasiz. O'zingizni bechara qilib ko'rsatasizmi ey? Mayli bolam. Sizlar tinch bo'lsanglar bo'ldi. Xo'sh, qachon olib qo'yasizlar meni? Nega men olib borib qo'yarkanman? O'zingiz qo'ng'iroq qilib, ukangnikida zerikdim deng. Mayli, bolam, mayli. Ma, Muhiddinjon, raqamni terib bergin amakini. Meni tashlab ketaverasizmi? Siz bo'lmasangiz darvozani kim ochadi? O'rgilay, bolam. Ma, terchi. Mana chaqiryapti. Yaxshimisan, bolam? Men seni ovora qilib qo'ymadimmi? Ishdamisan? A. Nima desam ekan? Meni bir iki kunga uyingga olib ketsang bo'lardi. Nabiralarimni sog'indim. Hop. Mayli, bolam. Hop, kutaman. Bo'ri jonim, sen oyijonning aytganini qilgin. Xo'pmi? Yaxshi yurgin. Xo'pmi? Men tashlab ketasizmi? Yashanbada dadangga aytsang, meni oldimga olib boradi, xo'pmi? Sal ketmasdan turib, kelishini o'ylab qo'yadi. O'ynanib ketay. O'ynanib ketay. Oyijon, qachon uyga ketamiz? Uyga ketgin keldimi? Yana ozgina qoldi. Sog'ayib olsang, keyin butunlay uyga ketamiz. Boshqa qaytib kelmaymiz. Ha? Xo'p. Adam bo'ldi, chiroyli qiz bo'lib qolding. Voy, o'tkiraga keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Ko'rishdan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim. Yaxshimisan? Yaxshi. Qasarlik qilib dorilarni ichmayapti har doimgidek. Shunaqami? Ha. Nimaga ichmayapsan? Dorilarni ichish kerak qizim. Xo'p. Xo'pmi? Yaxshi. O'tkir aka, sizni doktor so'ragandi. Yo'q. Gaplashib kelasizmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'lmasa sizlar o'tirib turinglar, gaplashib, xo'p. Men hozir kelaman. Qizim, dorilarni ichib o'tirgin. Men hozir kelaman, xo'p. Biz endi yotamiz. Hozir kelaman. Kelarsiz. Ha, shu yerdaman. Kel qizim. Assalomu alaykum. Ikkita nomer boring. Ye, va alaykum assalom. Bo'ldi, hozir. Abdurahmon, qaravoring. Qalaysan, Nigora? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Mahallani boshidagi magazinda ham bor-u. Tandirdan uzilgan siqdan boshqacha-da. Mayli. Mayli, xo'p. Rahmat. Abdurahmon. Shuni ham farqi bormaysan. U qiz seni atilabdan ko'rgani keladi har kuni. Ya, qo'ysangiz aka. U juda ham mug'ammir qizga o'xshaydi. Har kuni kelib-a? Ha, yo'q. Senlar yoshlar. Qo'ysangiz-chi?
Bugün vaqtli ketsam maylimi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bu motoblari yo'q edi. Ko'rishga borishim kerak. Yaxshi, xo'p. Faqat xamirni kelib qolib qo'yasanmi? Ha, mayli, xo'p. Eshitaman. Ha, Karim aka sizmisiz? O'tkirning qizi nima? Komaga tushib qoldi deysizmi? Voy. Ha. Xo'p, xo'p, xo'p. Hoziroq jo'nataman. Sizdan iltimos. Hamma choralarni ko'ring. Shu qiz tuzalib ketsin. Hoziroq jo'nataman. Voy, voy men. O'tkirjon, bu yoqqa qarang. Assalomu alaykum, Nigoram amma. O'tkirjon. Kasalxonadan qo'ng'iroq bo'ldi. Zudlik bilan qizingiz oldiga borishingiz kerak ekan. Qizim? Qizimga nima bo'libdi? O'zingizni bosing. Lekin tezroq yetib boring. Boring bo'lsa Nigora opa. Bolalarga hamkasblar qarashar-a? Bolalarga javob berib boraman. Feruza? O'tkiraga keldingiz. Nima bo'ldi? Qizimiz. Nima qildi Sug'diyonaga? Bilmayman. Tupida o'tirgan edi. Birdaniga gelaba qaltirab hushlab ketdi. Endi nima bo'ladi? Doktor, jonatish bo'lmagan gap kirib. O'zingni bos. Men o'zim gaplashaman. Endi nima bo'ladi? Bo'ldi, o'zingga kelib olgin. Assalomu alaykum. Nima gap, doktor? Ahvol yaxshimi? Ochig'i qizingizning ahvoli og'ir. Kutilmaganda yomon bo'lib qoladi. Bunday kasalliklarda bunday holatlar uchratiladi. Hozir zudlik bilan operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Operatsiyaga hali bor degandingiz doktor? Bor edi. Lekin vaziyatni kutilmaganda o'zgarishi operatsiyani hoziroq qilishimizni taqozo qiladi. Tushuning, qizingizning hayoti xavf ostida. Albatta operatsiya qildiramiz. Faqat qizimizni hayotdan saqlab qoling doktor iltimos. Yaxshi. Biz qo'limizdan kelgan barcha ishlarni qilamiz. Sizlar ungacha hujjatlarni rasmiylashtirib, xo'p, kelinglar. Xo'p. Iltimos, qizimni hayotdan saqlab qoling. Tuzalib ketarmikan? Men hozir hujjatlarni tayyorlay. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilmagin, xo'p. Hozir kelaman. Boshqa kunlar ham bormi? Oyijon, qachon keldingiz? Bor o'ynab turgin, keyin gaplashamiz. Alo? Zulxumor? Yaxshimisan? Tuzumisan, yaxshimisan? Uydagilar yaxshimi? Ha? Bolalaring tuzumi? Yo, bor. Ha? Xo'jayinim safardan kelishlari kerak edi. Ha? Yo, boraman, albatta boraman. Oyjonimni ham mullakamga jo'natib yuborganmiz. Oyi. Xo'p. Oyi. Ha, bo'pti, xo'p. Xo'p. Xayr. Oyijon, qornim ochdi. Bor muzlatgichdan ovqatingni olib yegin. Bu jonim bo'lganlarni isitib berardilar. Bu jonim. Namuncha shu bu joningga osilib olding? E menga qaragin. Kecha dadang oldi meni izza qilding. Senlarga yaxshi bo'lsin deb bu joningni jo'natib yubordik-ku. Men bu jonim bilan yashashni xohlayman. Bor, boshimni qotirma. Bor.
ey hayat. Sen ne desen hammasiga xop hayat. Senden hali umidlarim ko'p hayat. Berganiga shukr arzim yo'q hayat. Sen ne desen hammasiga xop hayat. Yig'lab yig'lab orzu qushini osmonlarga uchirdim. Sen kuylatgan qo'shiqlarni yuragimdan ko'chirdim. Goh kimlardan uzr so'rab, goh kimlarni kechirdim. Sen ne desang hammasiga xo'p hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p hayot. Berganiga shukr arzim yo'q hayot. Sen ne desen hammasiga xop hayat. Ey hayat, senden hali umidlarim ko'p hayat. Berganiga shukr arzim yo'q hayat. Sen ne desen hammasiga xop hayat. Hayat kimga dur gulzor, kimdir o'ynar ko'pkari. Olası bar odamni farqlamasdim ilgari. Shartlaringa tez ko'ndim jajji bola singari. Sen ne desen hammasiga xop hayot. Kimdir kimga g'animat, kim keyin kim ilgari. Sen ne desen hammasiga xop hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p hayot. Berganiga shukr arzim yo'q hayot. Sen ne desen hammasiga xop hayot. Ey hayot, senden hali umidlarim ko'p hayot. Bilmaganim bilganimdan ko'p hayot. Sen ne desen hammasiga xop hayot. Shafqat bo'lar, sinov bergan dardlarning malhami toqat bo'lar. Sog'lik bo'lsa qotgandan ham eng shirin ovqat bo'lar. Belimizda belbog' bor, yig'lasak uyat bo'lar. Sen ne desang hammasiga xop hayot. Sen ne desang hammasiga xop hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p. Berganiga shukr arzim yo'q hayot. Bilmaganim bilganimdan ko'p hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p hayot. Sen ne desang hammasiga xop hayot. Sen ne desang hammasiga xop hayot. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana oyi. Muhiddin qani ko'rinmaydi? Muhiddinni siz olib kelasiz deb o'ylagandim. Ne aytmadingiz vaqtim yo'q deb? O'zim olib kelardim oyijon. Bo'lmasa. Soat 5 dan oshib ketdi-ku. Menga qaragin. Elorga telefon qilginchi? Xo'p. Nima qilib yuribdi ekan bu bola? Uf, qayoqda yuribdi ekan? Elor, nima qilyapsan? Muhiddinni maktabdan olganmiding? Yo'q, haligacha kelgani yo'q. Qo'shnilarnikida ham yo'q. Bo'pti, tezroq kel.
Bu bola qayırladı. Elyor ham omatdi. Men adoyi tamam qiladi. Nima qilishga ham hayronman. Menga qaragin. Qo'shlarga chiqib so'rab ko'rguncha, biron kim biror narsa bilar a? Bilmadim oyi. Hozir chiqib so'rab ko'raman yana. Shu bola doim shunaqa qiladi. Salom og'ayni, diyorsanmisan? Ha, aman. Sanda gapimiz bor edi. Mashinaga chiq. Aytavering shu yerda. Chempionatga qatnashyapsan ekan? Ha, shunaqa. Bilasanmi ukam, sanda bir ish bor edi. Bizga bir ish qilib berishing kerak. Nima ish ekan? Sen ringda bizni ukaxonga yutqizib berishing kerak. Rozi qilamiz. Evaziga nima berasiz? Nima xohlaysan? Avval ayting-chi. G'oliblikdan ketishga arzirmikan? Mashina, Malibu, yangi. Rozimsan? Yo'q, bu kam. Oho. Juda narxini oshirib yubormayapsanmi? Ha, men shunaqa qimmat yuraman. G'olib bo'lish uchun ustozimning mashaqqatlari qanchaligini bilasizmi? Siz buni tushunmaysiz. Menga qara. Sen yaxshi imkoniyatni qo'lingdan boy berma. Ko'p mahmadanachilik qilma. Sen aytgan taklifni yaxshilab o'ylab ko'rgin. O'ylab ko'r, sanda imkoniyat ko'p. Bo'lmasa nima? Boring. Shef ko'mmadi. Ko'rmaydiganlar bo'lmaydi. Ko'rolmaydiganlar bo'ladi. Endi yaxshilikcha gaplash deganingizga ko'ngliga qaradim. Bo'lmasa o'zim bilardim. Yaxshi gapirishing shu bo'ladigan bo'lsa, menga qara. Meni o'g'lim birinchi o'rinni olish shart. Xo'p, bajaramiz, shef. Murosaga keltirib qo'y. Ko'nsa ko'nadi. Bo'lmasa sport bilan bir umrga xayrlashadi. Nima qilsanglar ham o'g'limi yo'lini ochib qo'yinglar. Aytganingizdek bo'ladi. Murabbiy bilan gaplashib ko'r. Xo'p. Ye, o'g'lim tinchlikmi? Assalomu alaykum. Nima qilib o'tiribsan? Adashib qoldim. Qanaqasiga adashib qolding? Ko'p yurib keldim. Bu jonimni ko'rgim keldi. Bu jonim amakilarimniki dedilar. Uyda kimnidir telefonini bilasanmi? Ha, akamnikini bilaman. Qani, nomerini ayt. Men akanga terib beraman. Kelib seni olib ketishadi. Bugungi kunga kelib, qaysi qilgan yutuqlaringizdan faxrlana olasiz? To'g'ri, bugungi kunda erkak o'qituvchilarimiz kamayib ketyapti. Mana siz erishgan yutuqlaringiz faxrlanishga arziydimi? Endi bilasizmi, men o'zim ham bu bilan og'iz ko'pirtirib maqtamoqchi emasman. Men bu kasbni mana men jasorat ko'rsatdim deb ko'ksimga urib yurish uchun emas, kelajak avlodimizni namunali tarzda tarbiyalash uchun oldimga maqsad qilib qo'yganman. O'ylaymanki, men bunga qisman bo'lsa-da erishdim. Misol uchun shogirdimiz Diyorjon boks bo'yicha chempion bo'ldi. Yana bir Elyor degan shogirdimiz esa noto'g'ri yo'lni tanlashiga bir qadam qolganda saqlab qolishga muvaffaq bo'ldik. Yana bunga o'xshash misollarni juda ko'p keltirishim mumkin. Mana shular men uchun yutuq. Mana shular men istagan niyat. Inson istasa hamma ishni qila olishi mumkin, ammo daraxt ham nihol bo'lib ekilgan joyda meva beradi. Mening maqsadim o'zimni mana men o'qituvchilikni epladim deb ko'rsatib qo'yish uchun, isbotlash uchun emas. Mening niyatim mana shu kasbda butun umr qolish, mana shu kasbni fidoisiga aylanish. Otamga o'xshab shogirdlarimni aziz ustoziga aylanish. Har yili, har oy, kerak bo'lsa har kuni o'z natijalarini ko'rsatish. Men uchun hammasidan ham ko'proq mana shu qiziq. Rahmat.
Dostum, qanday sen yaxshimisan? Qo'lingdagini ber bu yoqqa. O, chempion. Qanday, yaxshi kelib oldingmi? Salom dostum. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? İshonardik senga. Rahmat. Qani yaxshilab bu. Yaxshilab, yaxshilab. Rahmat. Ha, qolsin, qolsin. Gapir. Zo'r, chempion. Tinchmisan? Hem mana, mana, mana. Dadangga ham qolsin. Rahmat. Rahmat. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Zo'rsan, yaxshi borib keldingmi? Charchamadingmi? Qo'l qalay qo'l. Rahmat. Joydami? Hammasi joydami? Ketdingmi endi choyxonaga? Joyingizda bolalik kutib o'tiribdi. Qani choyxona? Choyxona qochmaydi. Birinchi o'rinda onaning ko'zlari to'r. Onang bilan gaplashasan. Onaning oldiga borish kerak. Keyin choyxona qochmaydi. Oldin onaning oldiga boramiz, a? Mayli, ketdim. Maladis. Salom, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi. Rahmat. Bilasanmi o'rtoq, ahvolim chatoq. Biznesim o'xshamadi. Sheriklarim sotib ketishdi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Mashinamni sotdim. Mijozlarimni yo'qotdim. Xullas, biznesim yurmadi. Shu desang, ish qidirib yuribman. Shu o'zimizning sohaga qaytsammi deb turibman. Sizlarda ish bo'lsa, ishlamoqchi edim. Mana biz ham shu sohani tugatganmiz. Erkak o'qituvchilar esa juda ham zarur bizga. Rahbariyat bilan gaplashamiz sen haqingda. Sen harakat qilsang, bu tomonlama ham o'zingni ko'rsatsang bo'ladi. Hali hammasi oldinda. Ishimiz u qadar qiyin emas. Axir shu sohada tahsil olgansan-u, nazarimda ko'nikib ketasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xohlasang rahbarning oldiga hozirroq kiramiz. Birga gaplashamiz. Muntazam ishlaganing baribir yaxshida. Yaxshi bo'pti kelganing. Rahmat do'stim. Ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Yur, hozirroq kiramiz. Qani yur. Hammasi yaxshi bo'ladi. Agar yana bitta shunaqa qiladigan bo'lsang, seni hech kim qutqarib kelmaydi, tushundingmi? Keldingmi? Mana oyi. Keldingmi bolam? Oy. Oyijon keldi. Boshqa bunaqa qilmagan, tushundingmi? Uyda hech kim bo'lmasa men nima qilay? Ishi yopiq, och qolib ketdim. Keyin amakimlarnikiga bormoqchi edim, adashib qoldim. Akalitni qo'shni xolangga tashab ketdim. Nimaga so'rab olmading? O'z yo'qligimni bilsiz, uyda o'tirasiz deb o'ylagandim. Voy, o'zim urgalay sendan bolam, kechir. Oyi, bu jonimlarni olib kelsak bo'lar ekan. Ha, to'g'ri fikr. Voy, topildim. Voy, bu jon. Assalomu alaykum, bu jon. Qayerda yuribsan, ha? Urgilib ketay. Keling. Keling, assalomu alaykumsiz. Yaxshi keldingizmi? Tuzumisiz? Nima bo'ldi? Ah, keling, keling. Nima bo'ldi? Ko'rmaysizmi shuntakangizni? Qayerda yuribsan, ha? Xizrni yo'qlasak bo'lar ekan. Hozirgina oyjonim siz haqingizda gapirib turgan. Rostdan-a? Uyga olib kelgin deb. Ha, rostdan. Urgilib ketay sizlardan. Oyi, siz bo'lmasangiz bu bolalarni umuman eplab bo'lmaydi. Ha, bu jon, rostdan ham bekorga aytishmaydi-yu, qarisi bor uning, parisi bor deb. O'rgilib ketay. O'zi ham har kuni ko'zim oldida o'tardilar. O'rgilib bo'laman. Yaxshi yapsiz borsiz bu jon. Oy, jonim sendan o'rgilib ketay. Xo'sh, nima gap? Shu keluvdim yana. Negadir, bolasiz. Menimcha ishlamas ekanman. Bolalarni juda sog'indim. Bu meni kasbimligini tushunib yetdim. Qancha ish qilib ko'rmadim. Bilmadim. Eplamadim. Men sizga boshida aytgandim. Ustozlik kasbi shunaqaki, boshida juda ham murakkab deb tuyuladi. Keyin esa shogirdlaringiz yasha olmaysiz. Biroz sabr qilib turing dedim. To'g'ri. O'zingiz ketib qoldingiz. Inson bir kasbni yelkasidan ushlamagunicha ko'p kasbni nima deydi? Ko'p kasbda ishlab ko'rar ekan. Oxir-oqibat baribir o'ziga yaqin kasbni tanlar ekan. Bolasiz yasholmasligimni tushunib yetdim. Shunaqa. Endi men siz uchun rahbarimiz bilan gaplashib ko'raman. Agar ruxsat bersalar ishlashingiz mumkin. Rozi bo'larmikinlar? Endi buni vaqt ko'rsatadi. Hozir gaplashaylikchi. Agar ruxsat bersalar, o'sha o'quvchilaringiz, o'sha shogirdlaringiz bilan ishni davom ettirishingiz mumkin. Yaxshi bo'lardi. Siz qani marhamat. Agar sizda imkoniyat tug'ilsa, erkak o'qituvchilar sonini ko'paytirish uchun nima qilgan bo'lardingiz? Bilasizmi? Kelajakda shunday rejam borki, o'zim maxsus maktab ochmoqchiman. Unda albatta erkak va ayol o'qituvchilar soni teng bo'ladi.
va shu yo'l bilan o'quvchilar orasidagi o'qituvchilik kasbiga bo'lgan ishtiyoqni oshirmoqchiman. Bilasizmi, qiz bola biror bir ayol o'qituvchiga havas qilib o'qituvchilik kasbini tanlaydi. O'g'il bola nima qiladi? Hamma o'qituvchi bugungi kunda juda ham ko'pchiligi ayollardan iborat. Bunday xususiyatni o'zida shakllantira olmaydi. Natijada bu kasbga muhabbat uyg'onmaydi. Sanoqli erkak o'qituvchilarning ichida havas qilishga arzigulik nima xususiyat bo'lishi mumkin? Har doim ham havas qilarli jihatli o'qituvchilar chiqavermaydi. Shu sababdan erkak o'qituvchilarimiz qanchalik ko'p bo'lsa, yoshlarimiz orasida ham bu kasbga bo'lgan mehr, muhabbat oshadi. Bu albatta natija beradi deb o'ylayman. Tushunarli. Sizga katta rahmat mazmunli suhbat uchun. O'ylaymanki, ushbu ssenariyimiz hammaga ma'qul keladi, xudo xolasa. Sizning ham ishlaringizga rivoj, ijodingizga omad. Juda ham xursandman. Shunchalik bizni kasbimizga qiziqib, bizni har bir natijamizni e'tiborga olayotganingiz uchun juda ham xursandman. Rahmat sizga. Rahmat. Hayot bag'ringda shod yashnasin inson. Hayot quchog'ingda yashasin inson. Hayot zulmat bag'rin quchmasin inson. Bedavlatga o'zing davlat ber hayot. Befarzandga o'zing farzand bo'l hayot. Bir kam qalbimni aylagin butun. Bu dunyoga hech kim bo'lolmas ustun. Yarim tirnoq qazar ko'ngillar uchun. Otasizga